Odamlar bor o'z qilmishidan tegishli xulosa chiqaradi, ammo jinoyatga qayta qo'l urayotganlarchi? Bundaylar insonni taajjubga soladi. U nega huquqbuzarlik sodir etgan? Gapiga quloq tutsang, turli bahona va arzimas sabablarni ro'kach qiladi. Aslida katta yoshdagilar kichiklarga o'rnak bo'lishi kerak emasmi? Poytaxtning Shayxontohur tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro o'ziga tegishli noutbukini sotish uchun Olix o'z saytiga e'lon bergan. Oradan hech qancha o'tmay unga qo'ng'iroq qilgan kishi noutbukni sotib olishini aytadi. Ko'rishib uchrashishgach narxi 11 million 400 ming so'mga baholangan noutbuk sotiladi. Pullarni olgan noutbuk egasi uyiga qaytgach kutilmagan holatdan hayratga tushadi. Vakumlangan paketda turgan edi. U pullar ha. Vakumlangan paketda edi. Uni boshida ko'rmadim. Endi o'sha bankdan chiqqan yangi deb o'yladim-da. Oldi orqa tomoniga 10 ming so'mlik kupyurada joylab qo'yishgan ekan. O'zi ochmoqchi bo'lganimda chalg'itishdi. O'sha gap bilan, masalan, shu summani dollarda beramiz deb sal chalg'itishdi. Keyin kerak emas dedim. Uyga borgandan keyin shoshilmay ochib qaraganimda o'sha ikkita 10 mingdalik kupyurani qolgan o'rtasida 1000 so'mlik deb bo'lgan kupyura ekan. 102 raqam orqali ichki ishlarga xabar bergan yigitning holati bo'yicha ayni shu paytda Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida yana 3 nafar fuqaroning arizasi mavjud edi. Ajablanarlisi har 4 tala holatda ham jabrlanuvchilar qimmat noutbuklarni firibgarga sotganligi va aldanib qolganligi aniqlangan. Yana 3 holatda firibgar jabrlanuvchilar bilan ko'p qavatli uylarning yonida uchrashib, qimmat noutbuklarni olgach, uyning orqa tarafdagi kirish yo'lagidan qochib qolganligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng voqea joylaridagi barcha kuzatuv kameralari ko'zdan kechirildi. Bizlarda 4 jinoyat ishi mavjud edi ushbu shaxsga nisbatan, faqat shaxsi noma'lum edi. Faqatgina bitta jinoyatimiz aniq bir shaxsga nisbatan sodir etilganligi aniqlanganligi uchun shaxsga nisbatan qo'zg'atilgandi. Va ushbu shaxsning aybi kuzatuv kameralari orqali o'z tasdig'ini topgandi. Ushbu shaxsning fototasviri boshqa fuqarolarga ko'rsatilganda aynan shu shaxsligi aniqlandi. Odamlarni aldash va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zgalar mulkini qo'lga kiritib, oson pul topishni o'ziga kasb qilib olgan firibgarning shaxsi o'rganilganda u muqaddam ham sudlanib, jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilingani ma'lum bo'ldi. Bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan firibgar xavfli retsidivist sifatida o'z qilmishlarini yana davom ettirgan va tergovdan qochib yurgan. Olib borilgan tezkor tadbirlar hamda dastlabki tergov harakatlari davomida mazkur jinoyatni 1981 yilda tug'ilgan Otabek ismli shaxs sodir etganligi aniqlangan bo'lib, dastlabki tergovdan yashirinib yurganligi va uning shaxsini aniqlash yuzasidan olib borilgan bir qator tergov harakatlari davomida uyiga borilib, o'sha shaxsni tergovdan yashiringanligini inobatga olgan holatda tintuv o'tkazilganda ushbu shaxs uyida ekanligi aniqlandi va shu kunning o'zida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat prosessual kodining 221 moddasi tartibida ushlangan. Tergov harakatlari davomida ushbu firibgar o'zining jinoiy xatti-harakatlari orqali jabrlanuvchilarga jami 25 million 820 ming so'mlik moddiy zarar yetkazgani aniqlandi. Hozirda firibgarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi B bandi bilan, ya'ni xavfli retsidivist tomonidan sodir etilgan firibgarlik bilan ayb e'lon qilinib, tergov harakatlari davom etmoqda. Shu o'rinda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolardan bu kabi holatlarda ehtiyotkor bo'lishlarini so'raydi. Mulk oldi-sotdisida pullaringizni to'liq olmaguncha xaridor qo'liga mahsulotni topshirmang. Firibgarlar sizning ishonchingizdan foydalanishlariga yo'l qo'ymang. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligiga rasman murojaat qilgan fuqaro unga o'zini agentlikning xodimi deb tanishtirgan. Murod Mo'minov avtosalonda mashina xaridi bilan bog'liq navbat kutish muammosini hal qilib berishini aytib, undan avtomashina uchun to'lanadigan pulni olganligini bildiradi. Qahramonimiz o'zini Facebook ijtimoiy tarmog'ida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi xodimi sifatida barchaga tanishtirganligi bois, fuqaro uning bu aldoviga ishonadi.
Facebook ijtimoiy tarmog'ida Mo'minovga tegishli bo'lgan profil o'rganilganda ushbu fuqaro 2013-yilda ro'yxatdan o'tganligi hamda bugungi kunda 4719 nafar obunachilarga ega ekanligi ma'lum bo'ldi. Aytish kerakki, Mo'minov o'z profiliga joylashtirilgan ma'lumotlar agentlikning ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalaridan olingan bo'lib, ushbu xabarlar deyarli har kuni almashtirib turilgan va bu orqali fuqaro o'zini agentlikning xodimiman deb barchani ishontirmoqchi bo'lgan. Murod Mo'minov dastlab o'z o'ljasidan avtomobilga to'lanishi mumkin bo'lgan mablag'ning bir qismini oladi. Fuqaroning agentlikka qilgan murojaatidan so'ng tezkor qidiruv ishlari boshlab yuboriladi va gumonlanuvchi Toshkent shahrida qo'lga olinadi. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi fuqarolarimizga shuni eslatib o'tadiki, agarda siz korrupsion holatlarga, korrupsion vaziyatlarga duch kelgan bo'lsangiz yoki ana shunday firibgarlarning tuzog'iga tushib qolayotgan bo'lsangiz, albatta agentlikka murojaat qilishingiz so'raladi. Shuningdek, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali ham keng targ'ib etilayotgan antikor.uz dasturi orqali ham murojaatlaringizni qoldirishingiz mumkin.